sebrda shundoq shastri haykalini yonida tushgan mana shu g'ishtli domimizda o'zi bu joyni ko'pchilik biladi sebrni shundaq o'rtasida joylashgan oldi tarafi chiroyli yashil maydon zo'r aleya bilasizlar o'zi ko'pchilikni va shundoq alleyamizni yonida joylashgan mana shu domimizni uchinchi qavatida to'rt xonali kvartira kvartiramiz yuz kvadratli kvartira hozir man sizlarga ichkari tarafdan planirovкаsini ko'rsatib tanishtirib o'taman uyimizga shundoq kirib keldik albatta o'ng qo'ldan boshlaymiz o'ng qo'limizda oshxonamiz joylashgan endi bu planirovkani bilasizlar ku o'zi katta katta планировка mana oshxonamiz oshxonamizni ovqat tayyorlaydigan joyini qilsak shu joyga bemalol ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysak bo'ladi endi mana bunaqa shkaflarni albatta olib tashlaysizlar chunki bu joyimiz endi remont talab olgan odam bu yerda

birinchi spanlamiz. Shunda oldi tarafga haykal tarafga bu yerda shastri haykali tarafiga qaragan joyimiz oynalarimiz bilasizlar bu yerda anu T1 eng T1 o'zi markazi 1 bo'lgani bilan bu T1 yana markazida eng o'rtasi hisoblanadi keyingi xonamizga keladigan bo'lsak bu yana bitta spalnamiz katta va bu spanlamizdan bo'lsa yana bitta spanlamizga o'tiladi shunda bu xonadonimiz to'rt xona 100 kvadrat no 100 kvadratdan menimcha sal oshiqroq no 100 kvadrat deb aytamiz, oshiq bo'lsa sizlarga plus. uy olib remont qiladigan akalar <laughs> ko'ringlar joylashgan joyi bilasizlar-ku, zo'r joyda joylashgan Remont qilib menimcha bu uyni yaxshi pulga sotsa bo'ladi endi tayyor joyda endi новостройка qatdan olgandan ko'ra mana mana shu uh, domimizdan bemalol olib remont qilsangiz bo'ladi joy egalarining telefon raqamlari videoni opisaniyasida